Nima uchun buni sotmoqchisiz? Hozir umuman pulim yo'q. Oyligimni olishimga 1 oy bor. Demak, siz uni pulingiz yo'qligi uchun sotmoqchisiz. To'g'risini aytsam, bu onamdan qolgan sovg'a. Lekin hozir moliyaviy muammolarim bor va boshqa yo'l topolmadim. Sizga qancha pul kerak? Bilmasam, uzuk uchun qancha bersangiz ham menga yordam beradi. Mana, oling. Bu sizni uzukingiz. Siz buni sovg'a dedingiz, onamdan qolgan. Qaytib oling. Mani telefon raqamimni yozib oling. Yana biror bir narsa kerak bo'lib qolsa, albatta telefon qiling. Katta rahmat sizga. Iltimos, yig'lamang. Sen bolakay esa onangni asragin. U menga juda ko'p yordam beradi. Katta rahmat sizga. Boshqa hech qayerga bormanglar. Agar yana uzukni sotmoqchi bo'lsangiz, menga olib keling. Men sotib olaman.